Lola. Lola. Ho'la bey. Mana buni qara. 16 yil deganda kiribman o'qishga. Voy zo'r-ku, budjetmi, kontraktmi? Mayli-da endi. Kirdim hisob. Kontraktga ham kira olmaganman shuncha payt. Endi o'qiyman. Pulini nima qilamiz? Xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Mulla akam borlar-ku. Shu hozir akam bilan bir maslahatlashaman. Akamga aytaman, o'zlari 1 minutda hal qilib qo'yarlar. Tabriklayman. Zo'r bo'ldi. Xursandman. Hozir akam bilan gaplashay. Aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Va alaykum assalom. Qalisan? Zo'r. Ha, bu tilla topib oldingmi? Xursandsan? Undan ham zo'r aka. 16 yil bo'libdi maktab tugatganimga. Ha, bilaman. Olib borardimi o'zi sen maktabga? Esingdami? Aka. Ishonmaysiz. Kiribman o'qishga. Yaxshi-da. 16 yil deganda. Rostdanmi? Rostdan aka. Aka, mana qarang. Tabriklayman ukam. Yaxshi bo'pti-yu. Bu nima bo'ldi? Byudjetga kiribsanmi yoki kontraktmi? Endi aka, 16 yil, 17 yil bo'ptiki topshiraman o'qishga. Ha, bilaman. Hammasini doshlarim diplomini olib maqtanishardi shoxonaga borib. Ha, yaxshi bo'pti. Kontrakt, lekin kiribman-da aka. Endi bu yoqqa o'qiysanmi ish qilib? Ha, o'qiyman aka. Ha, yaxshi. Bu nima deganingiz? Axir necha yildan beri kutaman o'qishga kirishni. Endi nima qilib kontrakt bo'lsa, endi zo'r-ku, endi 4 yil birpasda o'tib ketadi-yu. Ha, yaxshi ish qilib. Xursandman ukam. O'qishga kirgan bo'lsang. Rahmat aka. O'qish kerak. Ha, endi bir katta odam bo'lib ketsam turaman-da yoningizda. Ha, bo'ldi. Imkoniyating bormi ish qilib? Siz borsiz, aka, men nimani o'ylayman? O'zi 14 million pul aka. 2 ga bo'lib to'lab olsa ham bo'ladi. 7 million. Meni xarajatlarim ko'pligini bilasan ukam. Endi aka bir 33 ga kirib o'qishga kirdim. Bilasiz-ku, maktab tugatganimdan beri 15 yil, 16 yil yiqildim-da. Orzu qiluvdim-da bir. Ha, o'qiy endi o'qishda. Ha, to'g'ri-ku, lekin uni pulni ham topish yo'lini bilsang kerak endi. Endi aka, bolalaringizni qo'liga olib bergan telefonni ham puli bo'lmayapti endi aka. Shu bitta iPhone'ning puli ham bo'lmayapti hatto. Nima u? 14 million. Ha, senga ham qarashib turibman, ro'zg'oringga qarashib turibman ukam. Endi kontraktingni to'laymi? Beraman aka, bir boshlagan ishlarim bor. O'qishdan keyin ishlab bir 500 mingdan 1 milliondan bo'lib beraman aka. Ha, bu uy harakatini qilish kerak edi ukam. Ko'rib turibsan, birga qiynalib ketdik-ku. Bundoq harakat qil, alohida uy ol. Mayli, u ham o'qish ham bo'lar-u, lekin kontrakting ham kichkina pul emas-da. Endi aka, uyga harakat qilmoqchi edim. Endi o'zingiz aytdingiz, keling o'rganib qoldi kelinga. Yonimda bo'lgan, u yoq ishlar bo'ladi. Ana u birga yaxshi pulim bo'lganda mamnun qilaylik. Ta'mirlash kerak uyni deganingizda endi o'shanga ishlatib yubordim-da pullarimni. Ishlatib yubordimmi yo men berib turdimmi? Endi aka, ozgincha bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham. Mayli, gaplasharmiz ukam. Aka. Bitta men qoldim shu uyda diplomli bo'lmagan. Bugun erta mana bolalaringiz ham diplomli bo'ladi. Endi ertaga bolalaringiz oldida g'alati bo'lmasin aka. Gaplasharmiz, xo'p? Bo'ldi. Bir qo'llab oling aka. Shu safar aka. Sen ham bir keladigan joylarni bir qidirib ko'rarsan ukam. Yo'q, men ham qidiraman, lekin akajon. Bo'ldi. Ishondim aka. Bo'ldi. Bir 10 kun vaqt bor hali, lekin unaqa shoshilinch emas. kun. Menga qarang. Nima dedi ukangiz? Nima deganini eshitib turding-ku. Nima mendan so'raysan? Nima? To'laysiz desa indamay o'tiraverdingizmi, a? Sharoitim yo'q, pulim yo'q desangiz bo'lmaydimi? Endi bir kami kontraktini to'lashimiz qoluvdi.
Bu ukangizni xotinchasi bilan boqib o'tirganimiz yetmaydimi? Eshitding-ku, gapirganimni gapirdim. Ha, mundoq aka bo'lib gapirsangiz bo'lmaydimi? Insof o'ziga bersin endi, xotin. Nima qilay endi? Haydab chiqaraymi? O'zi chiqazib boramiz deganimda, kelin ishlarni qilib yuribdi, birga yashayversin, keyin birga bo'lar deganding esingdami? Qanaqa xizmat? Nimani ja qoyillatib qo'yibdi shu kelin? Menga qara, sabr qilgin. Bir yo'li chiqib qolar. Sabr deysiz. Sabrni ham oxiri bo'lish kerak-ku, axir. Men mashina olib bering deganimda, pulim yo'q degandingiz. To'g'rimi? Ana endi ukangizni kontraktini to'lamoqchisiz. Agar mana shu ukangizni kontraktini to'laydigan bo'lsangiz, bu uyda meni umuman ko'rmaysiz. Bechora amakam. O'qishga kirishni qanchalar xohlagandilar. Ularga yordam berishni o'rniga dadam oyimdan maslahat olmoqchilar. Xuddi oyim har doim ularni aytganini qiladiganday. Aziza, nimadir o'ylab topishing kerak. Nima qilsam amakimga yordamim tegarkina. Nimadir o'ylab topishim kerak. Bechora amakam. O'qishlarini juda ham xohlayman. Onasi. Jamashaktar zo'r o'ynaydi onasi. Onasi? Ha, dadasi? Tinchlikmi? Bu xayoling parishon. Ha, yo'q. O'zim shunchaki. Ha, boyadan beri poylayman. Choy qo'yasanmi deyman, choy Ha, qo'ymaysan. esimdan ham chiqib qopti hozir. Biror narsa bo'ldimi? Ha, yo'q. Yomazing yo'qmi? Ha, yaxshiman. Nima bo'ldi? Bundoq ochil. Ha, kecha tush ko'ribman. Juda g'alati tush ko'ribman. Tushimda kuyovingiz bilan qizingiz qanaqadir jarlikka tushib ketayotgan ekan. Menga Oyjon, qutqaring deyapti. Lekin men yetib bora olmayapman. Qo'limni uzataman-u, qo'lim yetmayapti. Shunga ozgina qizim yaxshimikan deb o'ylanib o'tiribman. Shunga xayol surib qopman. Bo'lmasa qo'ng'iroq qil. Turganmikan qizing? Mayli, oling choy iching. Ishqilib, nima tush bo'lsa ham yaxshilikka bo'lsin. Iloyim dadasi, aytganingiz kelsin. Lekin shu kuyovingizni o'ylayman, qizingizni o'ylayman. Kun bo'yi siqilib yuraman dadasi. Dadasi, necha yildan beri kuyovingiz o'qishga topshiradi, kira olmaydi. Mana ishsiz ham yuribdi. Menga qarang. Kuyovingizga biror ish topib bersangiz bo'lmaydimi? Qo'ysangchi onasi. O'tgan safar Zafarni sexiga olib kirib qo'ygandim. Bir oy ishlamasdan u yerdan ham bo'shab oldi. Bunaqada ro'zg'orlari nima bo'larkina hayronman.
Akasi bor-u. Baraka topsin. Ha. Ro'zg'orni ham eplab o'tiribdi. Dadasi qachongacha eplaydi? Qachongacha? Farzandi bor, farzandi katta bo'lyapti. O'sha farzandini ham akasi boqib katta qiladimi? Jigari nima qilibdi? To'g'ri, jigari. Bir indamas, ikki indamas. Oxiri yoriladi. Keyin aka-ukani o'rtasiga sovuqchilik tushmasin deyman-da. Onasi, aka shunaqa paytda yordam berish kerak. Dadasi, qizingiz telefon qilyapti. Olchi. Gaplash. Alo? Va alaykum assalom qizim. Ha, yaxshimiz. Ha, yaxshilar, rahmat. Dadang ham yaxshilar. Salom et. Salom et. Salom aytyaptilar senga. Ha? Voy, qanaqa yangilik? Ha? Voy, rostdanmi? Qaysi o'qishga kirdi? Voy, tabriklab rosa zo'r qo'y, bo'pti. tabriklab qo'y. Voy, ana, dadang ham tabriklayaptilar. Ha, budjetmi yo kontraktmi? Voy, dadasi kontrakt ekan. Mayli, omadini bersin. Ha, kelaver qizim, uydamiz. Mayli, bolam kutamiz, bo'pti. Voy, dadasi, kuyovingiz o'qishga kiribdi, lekin kontraktga kiribdi. Nima qilibdi kontraktga kirgan bo'lsa? Kiribdi-ku. Kirgani-ku yaxshi-ku-ya. Lekin kontraktini qana qilib to'laydi? Buni bir o'ylab ko'rarmiz. Alo, Alo. assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kim kerak? Haligi e'lon bo'yicha telefon qilayotgandim. Ha. Notebook, kompyuterimni sotmoqchi edim. Xo'p. Yili 2020-yil. Lenovo. Ha, ozgina eskiroq ekanda. Xo'sh, qancha deyapsiz? To'g'ri, eskiroq, lekin unaqa ko'p ishlatmaganman. Mayli, unda bir ko'ramiz. Do'konga olib keling. Xo'p, faqat pul juda ham zarur edi. Xo'p, mayli, bir ilojini qilarmiz. Bilasizmi, kompyuterni ko'rmasak, oldindan hech narsa deya olmaymiz. Xo'p, mayli. Yaxshi, manzilimizni bilasiz-a? Unda ertaga boramiz o'sha yerga. Xo'p, ertaga kutaman. Xo'p. Opa, Ha, kompyuteringizni sotmoqchimisiz? afsuski ha. Amakimga yordam berishimiz kerak. Unday bo'lsa, men ham telefonimni sotganim yaxshi. Ertaga borsangiz, birato'la meni telefonimni ham sotib kelasiz. Amakimga ikkalamiz ham yaxshilik qilaylik. Bizga juda ham ko'p yordami tekkan. Unda ikkalamiz birgalashib boramiz. Faqat oyim bilan dadam bilmasin. Xo'p. Alo. O'rtoq. Hozir o'zim senga 2 minutda telefon qilaman. Ha, o'g'lim? Telefoning o'zgarib qoptimi? Ammo olib bergan yangi telefon qani? Ozgincha pul kerak bo'lib qoldi. Shunga sotib yubordim. Sal shunga oddiyrog'ini bo'lsa ham olurdim. Nega sotasan? Nima kerak senga? Dada, menga hamma sharoitni qilib bergansiz. Lekin insonlarda kutilmagan vaziyat bo'ladi. Menga qara. O'g'ling ajoyib-ku. Qanaqa vaziyatga tushibdi? Kutilmagan vaziyat deydi. Mana, ko'rdingizmi? Aytuvdim-ku sizga, bularingiz boshqacha bo'lib qolgan deb. Bo'ldi, xo'p. Menga qara. Undan ko'ra o'g'lingni o'rtoqlarini surishtir. Qanaqa bola, nima qilib yuribdi, tushundingmi?
Menga yurish-turish yoqmayapti. Ko'zi ham ko'karib yotibdi. Men ishdagi odamman. Vaqtim ham kam. Sen surishtirmaysan, uydasan-ku. Yana ertaga bir nimani boshlab yurmasin buning. Iya. Siz otasiz? O'zingiz ham bundoq bir vaqtingizni ajrating. So'rang, surishtiring. Ha xo'p. Qizing qani, qizing? Kutubxonaga ketgan. Juda ham band, tinimsiz o'qiydi. Qanaqadir tanlovmi, bir nimalarga tayyorlanib yotibdi. Ha, bo'pti, mayli, yaxshi. Meni biroz kompyuterda ishim bor edi. Ertaga hamkorlarim bilan uchrashadigan ishlarim bor edi. Foydali ish qiling. Ha, mayli. Ishlaringiz barakasini bersin ish qilib. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kela qol. Tuzukmisiz? Kel. Ha, ki. Dada, Ha o'g'lim. shu yilgi o'qishimni kontrakt pulini to'lash kerak edi. Nima? Nima? Nimalar deyapsan? Ha, bir hafta oldin kontrakt pulini bergandim-ku. Onasi, sani qo'lingga pul berganmidim? Ha, berganman o'g'lingizga. Nima qilding? Biror bir narsa oldingmi? Gapir, Yo'q, nima lekin- bo'lyapti? Dada, oyi. Pulni yo'qotib qo'ydim. Yo'qotib qo'ydingmi yo o'g'irlatib qo'ydingmi? Dada, bilmayman. Orqa cho'ntagimga sop qo'ygandim. O'qishga borib qarasam, cho'ntagimda yo'q. Balkim avtobusda o'g'irlatdimmi yoki tushirib qo'ydimmi bilmadim. Ey, namuncha lallayasan? Ha, bunda erkak bo'lsang-chi? O'sha pulni ham amal taqal qilib onangni qo'liga bergandim. Sen ham oldirib o'tiribsanmi? Dada, shu hafta to'lamasam o'qishdan haydab yuborishadi. Haydashsin. Yo'qotishsin. O'qima. Unaqa demen dada. Dadasi, bir amallab toping endi. Bu axir 3-kurs-ku. Nima qilay 3-kurs bo'lsa? Men qayerdan topaman? Ey xudo. Olib chiqib bo'lmasa sotlaring meni. Dadajonisi, topa qoling. O'qishdan haydalib ketmasin. Mayli. Kechgacha bir amallarman. Terrornidan qoch yo'limdan. dadasi. San bola. Rahmat dada. Ha, o'rtoq. Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Zo'r, dahshat hammasi. Ha, nima bo'ldi ishlaring? Ishlarim hammasi zo'r bo'ldi. Men aytdim-ku senga eplayman deb. Nima deding dadang bilan oyingga? Dadam bilan oyimga pulni yo'qotib qo'ydim dedim. Hop, barakalla. Ishonishdimi? Ha, ishonishdi. Bilasan-u, men ishontiraman-u. Qayenda aytgan gapimni ustidan chiqaman-da. Ha, bo'lmasam o'sha o'zing aytgan iPhone 14 ni olib kelib beraveraymi? Ha, olib kelib berur. Hamma yo'qni hal qildim. Bugun dadamlar kechgacha pulni topib beraman dedilar. Ha, bo'ldi. Ish qilib o'qishingdan qolib ketmaysanmi? Yo'q, qolib ketmayman. Men gapimga javob beraman-u, o'rtoq har doim bilasan-u. Bo'ldi do'stim. Bo'lmasa kechki payt qo'ng'iroq qilaman. iPhone 14 qo'lingda bo'ladi. Bo'ldi, gaplashamiz bo'lmasam, xo'p.
Yaxshi. Xo'p, rahmat senga. Bo'pti. Lekin dadam bilan oyim rosa ishonishdi lekin. Eringni o'qishga kirganini eshitib, undan ham xursand bo'ldim. Biz ham xursand bo'ldik, oyijon. Lekin xursandchiligimiz abadiy bo'lsin-u, lekin muammo bor, oyijon. Nima muammo? Kontraktlarini qanaqa qilib to'laymiz deb boshimiz qotgan. Akalarga aytdilar-yu, lekin akalar esa bilmaslikka oldi. Endi akalarni ham to'g'ri tushunaman. Ro'zg'or, uy to'lovlari hammasi akalarni bo'ynida. Endi eson-omon o'qishlarini bitirib olsalar-yu, yaxshi ishga kirsalar, yaxshi bo'lardi. Shunga dadam ko'rinmaydilar. Ha, hozir bir ish bilan chiqib ketuvdi. Oyi, Ha? uyda pul yo'qmi? Nimaga pul, qizim? Erimni kontraktini pulini to'lashga. Bolam, bilasanmi? Yaqinda otang ukangni kontraktiga pul beruvdi. Ukangga bergandim to'lab qo'ygin deb. Ukang ahmoqam, yo pulni o'g'irlatgan, yo u yoq bu yoqda tushirib qo'yibdi. Nima? Shuncha pulni-ya? Ha, Menga qarang. Hozirgina ko'chada ukamni ko'rdim. Kimgadir pul berib, qo'lidagi telefonni olyatuvdi. Chaqirsam Voy. eshitmadi. Mashinaga o'tirdi-yu ketib bordi. voy. Demak, dadang bergan pulga ukang telefon olibdi-da. Bizlarni aldabdi-da. Voy. Qizim, xafa bo'lmagin. Senga yordam bera olmaymiz. Dadang ham do'stlarimdan pul axtaraman deb chiqib ketgandi. Eringga ayt, uyda o'tirmasdan u yoq bu yoqqa ishga kirsin. Xo'p, Ham ishlasin, ham o'qisin. Bolalaring ham katta bo'lib qoldi. ha. Xo'p, oyijon. Mayli. Men ham bora qolay. Faqat mendan xafa bo'lmagin bolam. O'tirsang bo'lardi. Yo'q, oyi. Bora qolay. Azizani telefonimi bu? Alo? Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshi, rahmat. Uzr, tanimadim. Opa, men magazindan qo'ng'iroq qilayotgandim. Kecha ukangiz bilan kelib, telefon bilan noutbuk sotib ketgandingiz, esladingizmi? Shunga boshlig'imiz arzon narxda sotib olibsan deb rosa urushib berdilar. Kelib qolgan pulingizni olib keting. Ha? Yo'q, shunaqa ish qilishdimi? Ha, mayli, bolalarim kelsin, hali zamon, men gaplashib ko'raman. Xo'p, opa, mayli. Aniq kelib pullarni olib ketishsin, iltimos. Xo'p, mayli. Mayli. Salomat bo'ling. Nima ish qilib yurishibdi bular? Hali uyga kelishsin. Telefon sotarmish bular.
Odil aka, hujjatlaringizni to'g'riladingizmi? Deyarli to'g'rilab bo'ldim. Lekin kontrakt puliga boshim qotib qoldi. Topolmayapman-da hali pul. Akamni ham ko'rding-ku. Ha, mayli, siqilmang. Yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshimisiz? Qalay ketyapti o'qishlar? ishlar? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Amaki, o'qishga kirganingizni eshitib juda ham xursand bo'ldim. Endi bir qariganda bir talaba bo'lay dedim-da. Universitetning eng yoshi katta talabasi deb e'lon qilib yuborsa, akam keyin ishdan kelmadilarmi hali? Yo'q, ko'chada ozgina ishlari bor ekan. Uyga kelsak hech kim yo'q. O'shanga ozgina maslahatlashib turdik ishlarni. Boya dadam telefon qilib, ko'chada ozgina ishlarimiz bor, kechikamiz degandilar. Kelinoyi, amaki, agar xafa bo'lmasanglar, Aslidan bilan sizga bir narsa bermoqchi edik. Aytgancha, shu siz mana shuni sizga olib kelgandik. Kontragingizga yig'ib qo'ygandik. Bizdan yordam sizga. Agar qabul qilsangiz xursand bo'lardik. Sizlar buncha pulni qayerdan oldinglar? Aslidan bilan maslahatlashib, kompyuterim bilan telefonni sotdik. Lekin uydagilarimiz bilishmaydi. Nima unaqa qilasizlar? Ertaga akamdan gap eshitasizlar. Seni o'qishingga kerak kompyuter. Telefonni o'rtoqlaring oldida ishlatib yurganing yaxshi edi-da. Amaki, eslaysizmi? Yoshligimda bozorga oilaviy borgandik. O'shanda bir qo'g'irchoqni ko'rib, juda ham yoqtirganman. Bozorni o'rtasida yig'lasam ham ota-onam olib berishmagan. Shunda o'zingizga kerakli bo'lgan pulga o'sha qo'g'irchoqni sotib olib bergansiz. O'sha voqea haligacha ko'z oldimdan ketmaydi. Biz telefon, kompyuterni yana olamiz, lekin siz o'qishga kirganingiz bu omad. Rahmat, meni deb keyin bilan akamdan gap eshitib qolmasanglar bo'ldi. Unisidan xavotir olmang. O'zimiz javob beramiz. To'g'ri. Shunchalik o'ylagan ekansizlar. Juda ham xursand bo'ldim. O'zimni yaqin tanishlarim, jigarlarim, o'rtoqlarim hech qaysidan topolmay 2 kundan beri qarindoshlardan ham pul chiqmay nima qilishga boshimiz qotib maslahatini qilib turdik. Uni ustiga sotadigan ham nimadir narsamiz yo'q ekan o'ylab qarasam. O'masam, bolalarni ham qonni ochgandir-a? Bir ovqat-voqat qilib bersang, birgalashib ovqatlanardik. Men sizga qarash boraman. Xo'p bo'ladi. Barakalla. Rahmat jiyan. Sog' bo'lsangiz bo'ldi, amaki. Telefonni zo'ridan podarka qilaman o'zim, xudo xohlasa. Rahmat. Yaxshi ham shu jiyanlarim mehrli oqibatli bo'lib katta bo'lishibdi. Bu bolalaringiz nima ish qilib yurganini bilasizmi? Yana nima ish qilishibdi? Biz mehnat qilib, ter to'kib olib bergan o'sha kompyuter bilan telefonni ana bolalaringiz sotib olishibdi. Hoynahoy, ukangizga berishmoqchi bo'lishgandir-da. Nega sotishadi? Sen qayerdan bilasan? Azizani telefoni qolib ketgan ekan. Bir kishi telefon qilib, kecha sotgan telefonni qolgan pulini olib ketinglar, kamroq berib qo'yibman dedi. Magazinda boshlig'i rosa urishibdi. Vahima. Balki o'zlariga pul kerakdir. Darrov ukamga yopshasan-a? Ol. Qarab turing. Aniq shu ukangizga pul olib berishgan. Ha, bo'pti.
Hali o'zim gaplashib qo'yaman. Choy qo'y. Bo'ldi. Ha. Bu ovsinim. O'zini kasalmandga o'xshab ko'rsatadi. Hammani rahmini keltirmoqchi shekilli. Qarab turing. Endi spektaklni mana men qo'yaman. Siz esa tomoshabin bo'lasiz. Odiljon, sizga bir narsa aytmoqchiman. Mana ishlaringiz ham joyiga tushdi, Xudoga shukr. Ayolingiz ham qo'lida guldek hunari bor. Rahmat kenaga. Shu desiz, bilasizmi, siz safarga ketganingizda Lola rosa kech keladigan bo'lib qoldi. O'tgan kuni akasi o'zlari ko'rib qopti. Qanaqadir katta inomarka mashinadan tushib ketdi. Akazni o'zlari aytishga xijolat bo'ldilar. Shuning uchun o'zim sizga aytayapman. Shunga endi ayolingizni urushib, janjal qilib yurmang. Lekin har holda buni shunday qoldirmang. Barbiramchi o'zingiz uchun ko'nglingizni xotirjam qilish uchun bir so'rab qo'yganingiz yaxshi. Men lekin ayolimga ishonaman. Balki taksi bo'lishi mumkin. Voy. Inomarkada kelmasa kerak taksida. Tushunarli. Rahmat e'tiborli bo'lganingiz uchun. Akam baribir hali kelmasalar kerak, a? Ha-yu, akiz, bilasiz-ku, ishdan kech keladilar. Mayli, meni ozgina ko'chada ishlarim bor edi. Ha, mayli. Bora qoling. Mayli, yaxshi o'tiring. Ishlarim bormish. O'rgildim ishlaringdan. Olim aka. Olim aka. Hey, Olim aka. Ha, nima deysan? Uki so'rab keldi. Nima deding? Yo'q devordim. Hali kelmadilar dedim. Shu soatdagina ukingizni ko'ngliga ham g'ulg'ula solib qo'ydim. Battar bo'lsin. Ishqilib ishondimi? Hey, ha, men aytaman, ishonmaydimi? Voy, meni bilasiz-ku. Ertaga bilib qolsa-chi, bizdan xafa bo'lmaydimi? Xafa bo'lsa nima o'zgaradi? Ha bo'lsa bo'versin, menga nima? Bo'pti. Ertaga gaplashamiz. Voy, Uyqumni voy. bozma. Bo'pti, bor. Siz bilan umuman gaplashib bo'lmaydi. Qachon qarasa uxlaysiz. Uxlang. Lola, charchamayapsanmi? Yo'q, rahmat. O'zingizchi? Qalay kayfiyatlar? Yaxshi. Yangi ishlar bilan qiynalib qolmayapsanmi? Yo'q, rahmat. Hammasi zo'r. Yangi ishchilarimiz ham ancha ish o'rganishdi. Sen ishga nimada borib kelyapsan? Avtobusda. Tinchlikmi? Ha, yo'q, o'zim shunchaki. Mayli, ishingni qilgin, keyin gaplashamiz. Tavba. Nimaga so'rab indamasdan ketdilar? Mayli. Buvi, har kun olib kelib qo'yasizmi endi? Ha, har kun olib kelib qo'yaman. Mayli, unda biz tushaylik. Xo'p, mayli. Xayr, buvi. Mayli, oyi. Yaxshi bor bolam. Xayr. Mayli, oyi. Yaxshi yetib Mayli.
Ayol kishimidi? Demak akam rostdan ham ko'ribdi-da. Lekin ayol kishi. Bu yo'qni vaqt ko'rsatadi. Dada, charchamadingizmi? Yo'q, qizim-ki, yaxshimisan? Yaxshi. Qalay? Dada, Aha. dada, ertaga vaqtingiz bormi? Ertaga Ha? tinchlikmi nima edi? Oyimni ham gapdagi dugonalari bilan o'tirishi bor ekan. Ertaga bilasiz, qachondan beri matematika fan olimpiadalariga tayyorlanayotgandim. O'sha tanlovimiz ertaga ekan. Yo'q, Borasiz, a? ertaga ekanmi? Borasizmi? Voy, tabriklayman. Sizni, oyimni borishinglarni rosa xohlayapman. Ertagami, qizim? Aksiga olib ertaga kunduzi ishdaman. Kechqurun og'aynilarimga va'da berib qo'yganman-ku. Shunga bora olmasam kerak, qizim. Shuni sal vaqtliroq aytmaysanmi? Xafa bo'lmaysan endi, qizim? Mayli. Shunaqa deng. Xo'sh. Ha, mayli. Nima ham derdim. Bu safar ham yolg'iz ekanman-da. Ya nega yolg'izsan? Ustozlaring, mana kursdoshlaring birga yoningda bo'ladi. Dada, ularni o'rni boshqa, ota-onamni o'rni boshqa. To'g'ri, lekin xafa bo'lmaysan qizim, ertaga bora olmayman. To'g'risi. Xo'p, sizni tushundim. Ketsam maylimi? Mayli. Mayli. Bu yoshlarga nima bo'lgan o'zi? Bir gap aytib bo'lmaydi-ya. Darrov xafa bo'lib qolishadi. Mayli. Oyi! Dada! Ha? Ha, Haligi meni tabriklanglar. Birinchi o'rinni oldim. Voy, nima ekan debman-a? Shunga shunchami? Sizga tashakkurnoma. Dadajonimga esa pul yutib oldim. ha, yaxshi, yaxshi. Qizim, qizim. Tabriklashga tabriklayman-u, lekin bunaqa vahma qilib kirishing odamni o'takasini yoradi-ya. Oyi. Dada, sizlar xursandmasmisizlar? Axir respublika bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritdim. Ha, nima bo'pti shunga? Osmon uzilib yerga tushibdimi, qizim? Baraka top, omadingni bersin. Ha. Siz qizingizni tushunmadingiz. Ha, shu yutgani uchun biror bir sovg'a so'rayotgandir-da? Ha, Menga hech narsalaringiz kerak emas. Xursand bo'lasizlar deb o'ylagandim. Dada, oyi, undan ko'ra opamga kompyuter olib beringlar, juda ham qiynalyaptilar. kompyutering bor edi-ku. Ha, aytuvdim-ku, sotib olgan deb. Amaki jonisiga pul berish uchun. Ha, olib borib berdim pulni. Va bu ishimdan afsuslanmayman. O'sha akam bugun mana shu yutuqni olganimda ota-ona o'rnida kelib meni yonimda turdilar. Sizlar qilmagan ishni ular qildilar. Akang bilan kenaying nima, seni yoningga borishdimi? Ha, kelishdi. Bechora kelinoyimni sog'ligi yaxshi bo'lmasa ham meni chiqqanimcha kutib turdilar. Sizchi? Siz nima qildingiz, oyi? O'sha gapdagi dugonalaringizni mendan ham muhimroq o'ringa qo'ydingiz. Biron marta ona bola bo'lib gaplashib o'tirganmizmi? Yoki biror tanlovimga shu meni qizim deb faxrlanib borganmisiz? Ey! Bo'ldi. O'chir ovozingni. Seni tarbiyalash kerak shekilli o'zi.
Tarbiyalash deysizmi? Uzr-ku, dadajon. Qanday tarbiya haqida gapiryapsiz? Aka-ukalarni bir-biriga mehrsiz qilib o'stirish haqidami? Yoki xotinining gapiga kirib, o'z ukasidan mehrini ayaydigan aka bo'lib tarbiya bermoqchimisiz? Yo'q. Dada, oyi. Bizni hamma narsadan xabarimiz bor. Oyi, bechora kelinoyimga yordam berishning o'rniga qilayotgan xatti-harakatlaringiz to'g'rimi? Axir sizlarga ular nima yomonlik qilishdi? Dada, meni kechiring, lekin to'g'ri, farzand ota-onaga bunaqa muomala qilish kerak emas. Lekin bu dunyoda ota-onangizdan qolgan yodgoringiz mana shu jigaringiz amakim bo'ladilar. Bunaqa qilib mehringlarni ayamanglar. Hamma gaplarim uchun uzr so'rayman. Opamning gaplariga men ham qo'shilaman, dada. Uzr. Farzandlarimiz katta bo'lib qolishibdi. Bizdan ham aqlliroq fikr yuritishyapti. Dadasi, to'g'ri aytasiz. Biror marta farzandlarimizni xohish istagini so'ramabmiz. Nafsimizni quli bo'libmiz. Ha, to'g'ri aytasan. Farzandlarimizni biz tarbiyalash o'rniga bizni farzandlarimiz tarbiyalab qo'ydi. Ko'zimizni ochdi. Aziza to'g'ri aytdi. Farzandlarimizni bir-biriga mehrsiz bo'lishiga o'zimiz sababchi bo'lyapmiz shekilli. Menchi halol mehnat bilan o'z eriga yordam bermoqchi bo'lgan mehribon ovsinimni qoralamoqchi bo'ldim. Dadasi, bugunni o'zidayoq Odiljondan, Lolaxondan uzr so'raylik. Bizni kechirishar balki. Qaysi yuz bilan bo'laman? Qaysi yuz bilan uzr so'rayman? Kechirasan ukam, kontraktingga pul bera olmadim deymanmi? Hey. Yoki xotinimga qo'shilib, xotiningga tuhmat qildim deymanmi? Bilmayman, dadasi. Hammasiga men aybdorman. Siz ham kechiring meni. Qara, kimdir keldi shekilli. Voy. Kim bo'lishi mumkin? Odiljonlar keldi shekilli. Hozir. Voy, kelinglar, Assalomu keling. alaykum. Voy, dadasi. Assalomu alaykum. Voy, Odiljon bilan Lolaxon keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, opa? Yaxshimisiz? ukam. Kelib qoldingizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Ke. Keling Odiljon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Voy, assalom. Jiyan qalla, jiyan. Katta bo'lib qopti-ku. Aka mumkinmi? Aziza, keyin bilan amaking gap- keldi. Ukajonim, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, aka? Yaxshimisan? Mendan o'tgan bo'lsa, uzr Ha, so'rayman. yo'q aka, bu. Nima xizmat bo'lsa, mana biz tayyormiz. Jiyan o'qish kirgan ekan, shunga Ye, ukajonim. yaxshi o'tiribsizlarmi? Qalay? Rahmat Qani senga. jiyan? Ha, rahmat. Voy, Aziza, amaking keldilar. Assalomu alaykum. Amakim kelibdilar-ku. Mana, Bu mengami? tabriklayman. Rahmat. Yaxshi o'qing. Baraka top. Kelinoy yaxshi keldingizmi? O'zingiz yaxshimisiz? Onasi, nima qilib turibsan?
biror osh harakatini qilmaysanmi? Voy. Bo'ldi. Ha, maza qilib o'tirmaymizmi? Bo'ldi, xudo xohlasa. Sizlar bemalol mazza qilib gaplashib o'tiringlar. Bor sen qarashib olgin. Xo'p bo'ladi. Dada sop kiring. Qani, ukajon, yur. Biz bir gaplashaylik sen bilan. Hozir. Yasha Xush kelibsiz. bor. O'zingiz yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Barakalloh. Ha, Aziza, gullarni suvga qo'ygin-da, Bo'ladi, keyin oyijon, yonimizga hozir. kel.